Kim o'ylovdi, urushni to'xtatish uchun Eron Amerikaga ultimatum qo'yapti? AQSh prezidenti Trampni "Urush deyarli oxiriga yetib qoldi" degan bayonotiga Eron "Urush hali beri tugamaydi, biza oxirigacha urushamiz" deb javob berdi. Urush tugashi uchun Eron uchta talab qo'ydi. Birinchidan, Eronga boshqa urush ochmasligi uchun garantiya. Ikkinchidan, tovon puli. Uchinchidan, Eron yadroviy dasturga ega bo'lishini tan olish va bundan sal oldin Ormuz bo'g'ozidan o'z mahsulotlarini olib o'tish uchun Yaqin Sharq davlatlaridan Amerika harbiy bazalarini o'z yurtlaridan chiqarib tashlashni talab qildi. Qaysi birimizni xayolimizga keluvdi, bir necha kun oldin urush oshlanganda Eron deyarli yakka o'zi bu koalitsiyaga ultimatum qo'yadi deb? Amerika Qo'shma Shtatlari Eronga: "Agar san Ormuz bo'g'ozidan yaxshilicha yuk kemalarini o'tkazmasang, man sanga hozirgidan ham 20 barobar kuchliroq zarba beraman" degan do'q qilishiga Eron "E, manga gitara, qo'lingdan kelganini qil" deb Ormuz bo'g'ozini minalab tashladi. Tramp hayron, bular Eronni sindirolmadi, endi форточка qidiryapti, bu urushdan qanday достойный chiqib ketayin deb. Donald Tramp Eronga urush ochganidan achindimi, yo'qmi? Siz qanday fikrdasiz?